7 sınıf kimyo kursining asosiy tushunchalarini takrorlash. Dastlabki kimyoviy tushuncha va qonunlar. Atomlar o'lchamlari haqida ularning nisbiy va absolyut massalari to'g'risida atroflicha bilimga ega bo'lish uchun quyidagi eng muhim tushunchalarni bilish talab etiladi. Kimyoviy hodisalarda bo'linmaydigan moddaning eng kichik zarrasi atomlardir. Atom so'zi qadimgi yunon tilida atomos, bo'linmas degan ma'noni anglatadi. Hozirgi vaqtda atom bir qator yanada kichik zarrachalardan iborat ekanligi isbotlangan. Demak, atom siz ko'rib turganingizdek musbat zarratlangan yadro va uning atrofida orbitalari bo'ylab harakatlanuvchi manfiy zarratlangan elektronlardan iborat elektroneytral zarrachadir. Atom yadrosi musbat zarratlangan protonlar va zaryadsiz zarrachalar, ya'ni neytronlardan iborat. Atomlar juda kichik zarrachalar bo'lib, ular ma'lum massaga ega. Ularning absolyut, ya'ni haqiqiy massalari zamonaviy maxsus asboblar yordamida aniqlanadi. Masalan, kislorod atomining absolyut massasi 2.667 ko'paytirilgan 10 darajasida -23 gramga teng. Uglerod atomining massasi esa 1.993 ko'paytirilgan 10 darajasida -23 gramga teng. Elementlarning atom massasini uglerod atomi massasining 12dan 1 qismiga nisbatiga teng bo'lgan kattalik kimyoviy elementning nisbiy atom massasi deyiladi. Nisbiy atom massa kimyoviy elementning asosiy xususiyatlaridan biri bo'lib, atom massalarining hozirgi qiymatlari kimyoviy elementlar davriy sistemasida berilgan. Tabiatda uchraydigan elementlarning deyarli barchasi izotoplarning aralashmasidir. Elementlarning nisbiy atom massasi uning izotoplari massalarining o'rtacha arifmetik qiymatlari yig'indisiga teng. Masalan, tabiatda xlorning nisbiy atom massasi 35 va 37 bo'lgan ikki turdagi atomlari mavjud bo'lib, tabiiy xlor shu atomlar aralashmasidan iborat bo'ladi. Kimyoviy formula modda tarkibining kimyoviy belgilari va indekslari yordamida ifodalanishidir. Kimyoviy formulaga qarab, moddaning sifat va miqdor tarkibini bilib olish mumkin. Masalan, H2S O4 sulfat kislota. Bu formula sulfat kislotaning bitta molekulasini va molekulasida ikkita vodorod, bitta oltin gugurt va to'rtta kislorod atomi mavjudligini, xususan moddaning bitta molekulasini bildiradi. Valentlik element atomlarning boshqa elementing muayyan sondagi atomlarni biriktirib olish xususiyati shu elementing valentligi deyiladi. Valentlik o'lchov birligi qilib, vodorodning valentligi qabul qilingan bo'lib, vodorod atomi valentligi 1 ga teng. Kislorod atomi deyarli ko'pchilik birikmalarda 2 valentli bo'ladi. Demak, suv molekulasining hosil bo'lishini kuzatamiz. Metan molekulasida vodorod valentligi 1, vodorod atomlari 4 ta. Vodorod atomlarining umumiy valentligi 1 ko'paytirilgan 4 barobar 4 ga teng. Uglerodning umumiy valentligi ham 4 bo'lishi kerak. Demak, bu formulada uglerod 4 valentli ekan. Elementlar kimyoviy xossalarga ko'ra o'zgaruvchan yoki o'zgarmas valentlikni namoyon qiladi. Ushbu jadvalda elementlarning valentliklari va ularning hosil qilgan birikmalari keltirilgan. Natriy, kaliy, rubidi, litiy kabilar doimiy bir valentlik namoyon qiladi. O'zgaruvchan valentlik namoyon qiladigan elementlar mis va simob kabi elementlar o'z birikmalarida ham 1 ham 2 valentlikni namoyon qiladi. Oltin 1 va 3 valentlikni namoyon qiladi. Uglerod, kremniy, qalay, qo'rg'oshin kabi elementlar 2 va 4 valentlikni namoyon qiladi. Azot o'z birikmalarida 1, 2, 3 va 4 valentlikni namoyon qiladi. Fosfor, mishak kabi elementlar birikmalarda 3 va 5 valentlidir. Oltin gugurt, selen, tellur 2, 4 va 6 valentlikni namoyon qiladi. Xrom o'z birikmalarida 2, 3 va 6 valentlikni namoyon qiladi. Xlor, brom va yod kabi elementlar esa o'z birikmalarida 1dan 7 gacha bo'lgan valentlik hosil qiladi. Marganis 2, 3, 4, 6 va 7 valentli birikmalar hosil qiladi. Temir, kobalt va nikel kabi elementlar 2 va 3 valentli birikmalar hosil qiladi. Ekvivalentlar qonuni.
17 asr oxirida ingliz olimi Dalton elementar muayyan miqdordagina o'zaro birikki olishi haqidagi fikrni aytdi va bu miqdorlarni birikuvchi miqdorlar deb ataydi. Keyinchalik birikuvchi miqdorlar termini ekvivalent termini bilan almashtirildi. Ekvivalent teng qiymatli degan ma'noni anglatadi. Elementlarning ekvivalentligi deb 1 mol yoki 1 gram vodorod atom bilan birikadigan yoki shuncha miqdor vodorod o'rnini oladigan miqdorga aytiladi. Oddiy moddalarning ekvivalentligi quyidagicha topiladi. Element nisbiy atom massasining valentliklariga nisbati shu elementning ekvivalentligidir. U quyidagi formula bilan topiladi. Masalan, alyuminiy elementining ekvivalentini aniqlaymiz. Alyuminiyning nisbiy atom massasi 27, valentligi esa 3. Alyuminiyning nisbiy atom massasining valentligiga nisbati 9. Demak, alyuminiyning ekvivalenti 9 ga teng. Murakkab moddalar ekvivalentini topish. Oksidlarning ekvivalenti. Bunda MR oksidning molekulyar massasi va oksid hosil qiluvchi elementning valentligi. N oksid hosil qiluvchi elementning shu oksiddagi atom soni. Asoslarning ekvivalentini topishda MR asosning molekulyar massasi. NOH asosdagi gidrooksid guruh soni. Kislotalarning ekvivalenti MR kislotaning molekulyar massasi. NH kislota tarkibidagi metalga o'rnini bera oladigan vodorod atomlari soni. Tuzlarning ekvivalentligi MR tuzning molekulyar massasi V tuz hosil qiluvchi metalning valentligi N tuz hosil qiluvchi metalning shu tuzdagi atom soni. Noorganik birikmalar fizik va kimyoviy xossalarga ko'ra quyidagi 4 asosiy sinflarga bo'linadi: oksidlar, asoslar, kislotalar va tuzlar. Oksidlar bir kislorod bo'lgan ikki elementdan tarkib topgan murakkab moddalar oksidlar deyiladi. Ya'ni A2 ON. Bu yerda A element, N elementning valentligi. Oksidlar suv, asos va kislotalar bilan reaksiyaga kirishishiga qarab bir nechta guruhga bo'linadi. Asosli oksidlar: natriy oksid, bariy oksid. Kislotali oksidlar: karbonat angidrid, oltin gugurt, to'rt oksid. Amfoter oksidlar: rux 2 oksid, alyuminiy 3 oksid. Betaraf oksidlar yoki tuz hosil qilmaydigan: uglerod 2 oksid, azot 2 oksid. Peroksidlar. Peroksidlarda kislorodning oksidlanish darajasi -1 ga va valentligi 2 ga teng bo'ladi. Natriy peroksid, peroksid. Asoslar: metal atomi va bir yoki bir nechta gidrooksid guruhdan iborat bo'lgan murakkab moddalar asoslar deyiladi. Asoslar suvda erishi va erimasligiga qarab 2 ga bo'linadi. Suvda eriydigan asoslar: natriy gidrooksid, bariy gidrooksid. Suvda erimaydigan asoslar: mis 2 gidrooksid, temir 3 gidrooksid. Amfoter asoslar: rux gidrooksid, xrom 3 gidrooksid. Ham kislota, ham ishqorlar bilan reaksiyaga kirishib tuz hosil qiladigan asoslar amfoter asoslar deyiladi. Kislotalar: molekulasi tarkibida metallarga o'z o'rnini bera oladigan vodorod atomlari va kislota qoldig'idan tarkib topgan murakkab moddalar kislotalar deyiladi. Kislotalar molekulasi tarkibida kislorod atomining bo'lishi yoki bo'lmasligiga ko'ra ikki guruhga bo'linadi: kislorodli kislotalar, sulfat kislota, nitrat kislota. Kislorodsiz kislotalar: xlorid kislota, vodorod sulfid. Kislotalar tarkibidagi metalga o'rnini beradigan vodorod atomlari soniga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'linadi: bir negizli kislotalar, ftorid kislota, nitrit kislota.
ikki negizli kislotalar. Sulfat kislota, vodorod sulfit. Uch negizli kislotalar. Fosfat kislota. Tuzlar. Molekulasi metal atomi va kislota qoldig'idan tashkil topgan murakkab moddalar tuzlar deyiladi. Metal atomi o'rnida ammoniy ioni bo'lishi mumkin. Bunday tuzlar ammoniy tuzlar deyiladi. Tuzlar quyidagi guruhlarga bo'linadi. O'rta yoki normal tuzlar. Natriy xlor, kaliy xlor. Nordon tuzlar. 2 yoki 3 negizli kislotalar nordon tuzlarni hosil qiladi. Natriy gidrokarbonat, kaliy gidrosulfat. Asosli yoki gidrooksid tuzlar. Kalsiy gidroksaxlorid. Alyuminiy digidroksaxlorid. Qo'shaloq tuzlar. Qo'sh tuzlar. 2 xil metal va bitta kislota qoldig'idan tashkil topgan tuzlar. Bunday tuzlar ichida amaliy ahamiyatga ega bo'lganlari achchiq toshlardir. Kaliy alyuminiy sulfat. Ammoniy alyuminiy sulfat. Aralash tuzlar. Bir xil metal va ikki xil kislota qoldig'idan hosil bo'lgan tuzlar. Xlorli ohak. Noorganik birikmalarning asosiy sinflari orasidagi genetik bog'lanish. Noorganik murakkab moddalarining sinflari orasidagi genetik bog'liqlikni umumiy tarzda quyidagicha ifodalash mumkin. Bu jarayonlar quyidagi tasvirlarda ham yaqqol ifodalangan. Kislotalar indikatorlar rangini o'zgartiradi. Masalan, kislotalarga metil oranj indikatordan tomizganimizda kislotada pushti rang hosil bo'ldi. Kislotalar standart elektrod potensiallar qatorida vodoroddan oldin turgan metallar bilan ta'sirlashadi. Masalan, magniy metalning nitrat kislota bilan ta'sirlashuvini kuzatganmiz. Kislotalar shuningdek asosiy oksidlar bilan bog'lanadi. Masalan, magniy oksidi natijada tuz va suv hosil qiladi. Buning natijasida gaz yoki kuchsiz elektrolitlar hosil bo'ladi. Masalan, natriy karbonat kislotalar bilan ta'sirlashganda karbonat angidrid gazi hosil bo'ladi. Kislotalar tuzlar ham ta'sirlashadi. Kislotalar ishqor bilan ham ta'sirlashadi. Shu bilan birga suvda erimaydigan va amfoter asoslar bilan ham ta'sirlashadi. Hozir ishqor va temir uch xloridning o'zaro reaksiyasidan amfoter hosil qilamiz va uning kislotalar bilan ta'sirlashuvini kuzatamiz. Temir uch gidrooksidi cho'kma holdagi amfoter asos bo'lib, xlorid kislota bilan ta'sirlanadi. Neytrallashish reaksiyasi sodir bo'ladi. Va tuz hamda suv hosil qilinadi. Ishqor eritmasi indikator rangini o'zgartiradi. Rangsiz fenolftalena ishqorga tomizilganda pushti rang hosil qiladi. Ishqorlar kislotalar bilan ta'sirlanganda neytrallanish reaksiyasi hosil bo'ladi. Ishqor bilan mis sulfat tuzi ta'sirlashadi. Natijada suvda erimaydigan mis 2 gidrooksidi hosil bo'ladi. Erimaydigan asoslar shuningdek kislotalar bilan ham ta'sirlashadi va tuz hamda suv hosil qiladi. Shuningdek, erimaydigan asoslar qizdirilganda oksid va suvga parchalanadi. Masalan, mis 2 gidrooksidini qizdirganimizda qora rangli mis 2 oksidi va suvga parchalanadi.